5 6 Hammaga salom. Ozgina video ulanib ketdi. Hechqisi yo'q. Uzrasizlar. Endi mayli, ko'rib turganlaringizdek obunalar ko'rmabsiz-ku. Obunalar holi studioga nechta? Obunalar manimcha 17 ta. Agar undan ham ko'p bo'lsa juda yaxshi bo'ladi. Mani maqsadim qish tugagancha 18 deka. 10 ta obunachi to'plash edi. Hozir esa anchadan beri men videolarim kichkina edi, shunga qish tugagancha anchadan beri video olmay qo'ydim. Keyin ikki marta o'ynadim. Minecraft o'ynadim do'stlarim bilan. Keyin videolarimga obunalar ham ko'payib ketyapti. Shuning uchun kanalga obuna bo'ling. Yana sizlar bilan o'tdim. Hammaga xayr do'stlar. Ana endi mening maqsadim qish tugagancha 30 ta obunachiga erishish. Siz buni qilasiz yoki yo'q? Men buni videolarimni Minecraftdagini albatta ko'paytiraman. Recorder light. Ham esingizdan chiqmasin. Xayr.